Aka, toza tabiiy asal olasizmi? Yo'q, kerak emas. Aka, ariyani to'zitib o'zim olib kelyapman. Qarang, chaqib tashladi. Yo'q, kerak emas. Ona arisi ham bor ichida. Voy, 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 ona arini qidirib kelishibdi. Voy, voy. Iya, yangilikni qara. Xonsaroyning Muhabbat shahri loyihasidan boshlang'ich 15 foizini to'lab, uy xarid qilishingiz mumkin ekan. Zo'r ekan u. Bolangizga hunar ham o'rgatay demaysiz. Хотя бы sportga boring. Dada, Ana, daydingiz keldi. Dada, daftarim tugagan ekan, mashinangizda dars qildim. Dada, mana kapoti bilan mana u taraflarda matematikadan dars qildim. Mana bu tarafida odam va uning salomatligidan dars qildim. Ertaga mashinangizni berib tursangiz, ustozimga uy vazifani ko'rsatardim. Qo'yag'i, signal berma. Odam bo'lib keldik, odam bo'laylik. Sen odam bo'lmaysan. Joningga tegdi. Nima qilding mashinani? Yur, oldinga tush. Sportga beraman seni. Bolangiz hozir oyog'ini sindirib qo'yadi. Dada, raqib tayog'ini болевой tortib sindirdim, lekin nimagadir meni oyog'im og'riyapti. Bo'ydoq bo'lsang ham qiyinda. Onangning uylar uchaman desam ishonmadimi butun qishloq? Men uchaman! Men sizga necha marta aytdim, arab aka ucholmaysiz deb. O'zi uchadigan vaqtingiz ham kelib qolgan bo'lsa. Ha, jicha shamol to'xtab qoldi-da. Ha, qo'y yog'iga o'xshaysiz. Bitta qiz topgan mashinaga sovchilikka borib kelaylik. Ha, yur, yur, yur. Kelinglar. Xo'p, sizda bir dumbil, sumbul bor ekan. O'shanga eshigingizni shipirgani keldik. Erkak ish qiladigan ishni qilaylik. Big'illatib qo'yma, indamay o'tir. Sovchilikka keldik. Kuyov bola qayerda ishlaydi? Qayda ishlashni bilmayman-u. Bu onang ham miyasi zo'r ishlaydi ona. Uyalma, erkak kishisan. Uy joyi bormi? Yaqinda Xonsaroydan Ramazon tuhfasi bo'lyapti. O'shanda har bitta loyiha uchun 25% gacha chegirma bo'lyapti. Ana shu uydan bittasini big'illatib qo'ydi ota o'g'il. Maqtashmasu xudo, kuyov bola juda farosatli. Farosati vij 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 qilib turadi. Endi mol sotsa aybini aytib sot deyishadi. Qizim ozgina eshitmaydi. Napas olsa bo'ldi-da, to'g'ri, Marapoy aka. O'zingni bos. Chaqiring, chiqani ko'raylikchi. Qizim, choy olib kel. Qizim! Aytdim, eshitmaydi deb. Ha, bo'ldi, tog'a, qiynalmang, o'zim chaqiraman. Ko'zim chiq, ko'z qani, ko'zim chiq, ko'z qani. Bosmang, bosmang, bosmang. Qani ko'z, ko'z qani. To'xtang. Bitta ko'rib olaylar. Ha, so'rintaydi ekan. Mishiq yeb ketmasin. Qarang, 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 qarang. Voy, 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 voy. Turing, turing, turing aka, turing, turing, shuni siqmadimi? Endi aka, bu o'z nomi bilan o'g'ri mahalla. Narsalaringizga ehtiyot bo'ling, shushtiring bo'ling. Yaxshi ham mana knopkali telefonimni olib ketib qolishman. Telefon ketdi-da. Akajon, uyga yetib olay. Telefoningiz bo'lsa berib turing, shunday telefon qilib olay. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Telefoningiz olib ketdimi? Kechki orqasidan boramiz. Men jo'ram telefonni berish. Bu mani sheriklarim, chiqar pulni. Va onasini emsin, bu o'g'ri mahallada kimga ishonishni ham bilmaysan. Mana, mana bor puli, mana. Nima yurmayapti endi bu ham? Benzinni olguncha moni oling, moni. Mo skuterni oling. Hozir mayada eding, mayada paydo bo'lib qoldingmi? Itashib olaylikmi? O'zim olib ketaman. Yaxshi ham mana skuterim bilan nevaramga olgan andijonlik bola to'yib qoldi. Endi mendan hech baloni o'g'irlasha olmaysanlar. Ye, onasini emsin. Ye, skuterim qani? Va onangni. Shipshidon bo'ldim, qaytib bu o'g'ri mahallaga kelma. Aka, telefon bor, olasizmi? Olaman, uyga yaxshi yetib olay, mana paypag'im ichida asragan 200 dollarim bor, bering. Ye, o'zimni telefonimmi? Voy, telefonim! Voy, voy bolalar! Voy, telefonim! Voy, qo'yag'lar! Shunaqa de, shunaqa. Завтрак ham o'ldimi deyman, chiqmayapti-yu. Guli, olib keldim. Olib keldingizmi? Sho'rva? Bir qo'limda onama, bir qo'limda ayolim. O'rtada dadang ham bor, olib kel, zagsga qilaman. Chakras, mana честной lari bor ekan. Dada, meni xotinim ham homilador, bechora issiqda qiynalib ishlayapti. Bu nima qilganinglar? Ha, ishlaydi-da, mayfaytga oling, taqdirlar bo'lyapti kampir. Dada, baribir gazak семечка si zo'rda. Ta'mi ham zo'r, ey. Ichidan 5 dollardan pul ham chiqyapti ekan. Uf, jonimga tegib ketdi. Biz homiladormiz. Ozgina yordam beringlar. Omborxonada tug'ib qo'ymanglar yana. Endi chumchuq bo'lib bering. Dada, keliningiz g'alati toksikoz bo'pti. O'zing ayt. Dada, sizni umuman ko'rgim kelmayapti. Bosh ko'zimga ko'rinmang. A, turya qol bo'lmasa ikkalingni. Ha, menga ham tuting. Ha, seni chaching bor-u. Nozim! Ha, qaynota! Ey, kelinglar. Ha, oxirgi payt siz ham shuvab yuboryapsiz, qaynota. Tez-tez turaveramiz, sizga qarab, пошёл nariroq tur deyapti. Qilgan ishlaringizdan ayabdan jag'i qiyshayib qolibdi. Ay yo'q, yonishini oldirgandi, narkoz ta'siri. Kelinglar. Kuyov bola, xush kelibsiz. Bu mani xizmatdoshim, hindistonlik, mehmon bo'lib ketdi. Namaste. Здравствуйте. Kuyovjicha latag'i. Ha, kuyov bo'lsa mana shunaqa bo'lsin-da, iftorlikka poli shirinliklarni olib keldim. Mazasini aytmaysizmi? Shirin va qarsildoq. Bolajonlar uchun ham zo'r narsa ekanda bu. Hamkorlik qilmoqchi bo'lganlar aloqaga chiqilaveradi. Hindistonga ham berib yuboraveramiz, uka. Dadasi, iftorga nima ovqat qilay? Kuyov bola, siz ayting, iftorlikka nima ovqat qilsin? Mol go'shtidan bitta yaxshi sho'rva tashlasin. Mol go'shti? Ha, ye, ye, ye. Mol go'shtini yeyish kerak, quvvat bo'ladi. Molga ham sig'inamiz. Ha, bitta qiling, benzin sarflab, mana aql 3 marta qaravermasda. Yomg'irlar olib ketdi yorimni, yorimni. Aytaman kimga dardu zarim. Yo'qma, yo'q, og'izocharga 5 minut qoldi, mana ular qilayotgan ishini qaranglar. Kim o'rgatdi bularga TikTokka kirishni? Ey, voy! Yomg'irlar olib ketdi yorimni, yorimni. Mahallani obodonchiligiga qarash. Qahmanda o'qilaman omma. Rais bor, rais bor. Televideniyada kelishdi. Televideniyada? O, televizorga chiqaman. Ye, keling singlim, keling singlim. Yaxshimisiz, televideniyadansiz? Ha, keluvdik. Chekka bir qishloqlardagi talantlarni qidirib keluvdik. Bor, bizda talantlarni zo'rlari bor. Yuring, ko'rsataman. Rais buva, bu bolani qanaqa mahorati bor? Bu bola suvni tagida 10 minut nafas olmasdan turib bera oladi. Ha, bitta ko'raylik unda mahoratini. Bos, Inderjit, mahoratingni ko'rsat. Rais buva, bir soat o'tdi, hali ham chiqqani yo'q. Yo, menimcha rekordni yangilayaptimi deyman-da. Dambaga tiqilib qoldimi deyman-da, водолаз chaqir tez-tez. Rais buva, buni talanti nimada? Bu bitta ko'rgan narsasini 5 sekundda sirasiz beradi. Ha, unda o'sha uzoqdagi tog'ni rasmini bitta chizib bersin. Uzoqdagi tog'ni chizib ber. Ana. Bu qizni ham rasmini chizib berchi. Og'zingizni yoping. Ko'ryapsizmi? Talantlar vijillab yotibdi. Barcha darmiyatlar bizni mahallada. Yuring, keyingi talantni ko'rsataman. Rais buva, yo'linglar rosa yomon ekan. Mashinam ballon teshilib ketdi. Vulkanizatsiya qayerda bor? Yo, ballondan xavotir olmang. Bolalar, opangni mashinasini shunday qahmanda o'qib berish. Mana o'zimizni O'zbekistonda ishlab chiqarilayotgan bars shinalari bor. Voy, shunaqa zo'r, jahon standartlariga bittada javob beradi. Ana яма bor-u, яма ga bitta kalla qo'yib, яма ni uxlatib o'tib ketadigan haqiqiy jaydari shina mana shu bo'ladi. Bars shinalari sizga ham tavsiya qilaman. Olish, давай, tez-tez. Ketdik. Bu kishimni talantlari bo'yindagi grijalarni davolaydi. Qarab turing. Yo'q, uni, yo'q, uni. Mama Shukur! Ha, Mama Shukur! Botir, bormisan? Zo'r oshnamsan-u. Mana shu tupurib gapirgan chataqda. Siz o'tiring, mo'ykaga borib kelamiz. Men senga anjali bola to'yiz. Rahmat, bolalarni xursand qilib qo'yaman. Onangni bir o'chib qoldimi? Mayda plon tugab qopti. Baga she'r aytib bor. Bahrom bilan Baxtiyor Ha, aytaverdi. Hop, hop, keyin nima bo'libdi? Ana. bog'da bukoni belidan, bo'ynidan, boshdan, burnidan baylab, belidan berib, bo'ktirishibdi. Menga emas, bolangga qarab gapir. O'zi sen bilanchi bitta samomoy otsak bo'lar ekan. Bo'laveradi. Pajarniyda ishlagin sen. Pitbull nima bo'lar ekan endi? Ha, Mama Shukur. Botir jo'ra qattasan? Uyga kelib shunda eshikni ochib yubor. 2 soat qo'shiq aytibman, yuzimga to'lib ketdi. Bikib qolaman hozir tez-tezga qo'y yog'i. Jichakka chopib ketdikmi deyman-da. Mana sunnaying qulog'imga tegyapti. Yana keldik. Keldik, tush. To'y boshiga qarab chalamiz. Menga qarang, karnay keldimi? Ha, mana kelishdi mana. Onangni uyiga kech qolib ketdik-da. Tez-tez tiq, ketdik. Kirokani banka qilaman. Unda qizir berlar, esib tashlay, kelinglar, kelinglar. Akalar assalomu alaykum. Yaxshimisizlar? Qo'shnikida patahalik bo'lib qoluvdi. O'shanga kelinni karnay sunnasi olib chiqib keta olasizlar. Bo'l, bo'l, bo'l. Baxtli bo'linglar, aka, sog' bo'ling. Kerak emas, karnay suni kerak emas. Ya, X chaldi ya, X. Chalma, nima Endi nima deyapti? A, yakka qilib chaldi deyapti. Ye, jicha noto'g'ri tushundik shekilli. Big'illatgani kelyapti. Urgani kelyapti, qochdik. Qoch. Mahallamiz o'ta go'zal, Lutf. Judayam, judayam. Ye, onangni emgir. Uni bizni urgan kuyov bolami? Ye, biz uromidi? Qo'yaqsin chiqara. Big'illatamiz, yurchi. Sen bizni urvordingmi o'rtoqlaring bilan? Bizni mahallada nima qilyapsan? Kimsizlar o'zi? O'zim. Men tanimayapsan. Men mahallani bratan lo'xasi bo'lim. Opa, lo'xa, delayet неплохо. O, mana shu. Oshnamni taniyapsanmi? Varata mo'ylov. Bir uraman. U onangni emgir. Voy dod. Mo'yloving teskari qilib qo'yaman. Ye, menga shabada deyapti. Ye, ye, ye. Lutfulla sen gaplashadigan ekanda. Assalomu alaykum jigarlar. Ulug' ayyom kunida nima qilamiz? Urushib, Mana ko'rib turibman, mashinada yurar ekansizlar, baloni lis ekan. Sizlarga 4 dona barsh shinalarni olib kelganman. Buni taqaslar, kemada ketganda yumshoq ketasizlar. Jahon standartlariga bemalol big'illatib javob beraveradi. Mana, olinglar. Yo'q, yo'qlar qara. Ye, sizlarni ko'rib, balonlar ham yurib ketib yubordi, mehmonlar. Mashinada gaz ham, benzin ham tugabdi. Uka, chiqyapsizmi? Mana podyezdingiz eshigining tagiga mana 1 metr qoldi. Chiqasiz, ketamiz uka. Ha, aka, men eshikkacha belgilaganman-u. Ya uka, mashina zinapayaga sig'maydi, yo diq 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 qilib chiqaymi, yo ko'tarib olib tushaymi? Shu qo'yog'iga o'xshamasdan. O yangi klient onasiga gul olibdi-da. Ha, mujik. Har bir istagimning chorasin topgan menga Assalomu alaykum. Ketdik-a? Voy, dugosh 14-fevralga zo'r gul berdi. Daysin ham berdi. Yaqinda to'y. Bo'pti, dugosh, gaplashamiz. Amaki, xolasiz massaj qilib qo'yaman. E, mashinani ham nas qilmay yuringlar, xotin kalach. Uka, kavlashib yuboraman, chiqmayapti shekilli-da, ha? Nima qilyapsiz? Qo'lingizni oling, E, haldan beri burningni kavlab kelyapsan, miyangni sug'urib olmagin. Mashinada burningni kavlama qo'ydi qo'ltig'i, burr man bilan to'raga adming qilib qo'yaman. Normallik gapiring, tushing mashinadan. O'zingni bos, urush nimadan chiqibdi desa, burun kavlashdan chiqibdi deyishmasin. Seni ursam uyat bo'ladi. Hozir sen tentur ukam chaqiraman. Davay chaqiring. Ishongan ukangiz keldimi o'zi? Ha, jiyanim keldi. Ishtoningni ho'l qilib qo'ymasang bo'ldi. Burgut, bos. Как автопик. Уткнуться пути придется в эту яму.